Kimsiz o'zi? Nega sizga nazar solishim bilan men o'ldirgan odamlar xotirimga kelyapti? Nega jonsarakman? Yanglishayapsiz, men yaxshi odam emasman. Siz esa naqadar sokinsiz, naqadar huzur halovatdasiz. Menga ham bering shu huzur halovatingizdan. Alloh taologa sig'ingan kishi albatta huzur halovat topadi. Yesangizchi ota, qarang, kosangizga qo'l tekkizmabsiz. Menga qara bolam. Dinimizda uch narsaning ortig'i zararlidir. Ko'p so'zlamoq, ko'p uxlamoq, ko'p yemoq.